Bismillahirrahmanirrahim. Bu quhna va bevafo dunyoning jamiki balo va ofatlarini avliyolarga bildirib, uning aybi nuqsonlarini, qusurlarini ochib bergan Alloh taologa hamd va sanolar aytamiz. Ana shu zotlar dunyoning guvohligi va belgi alomatlariga qarab, yaxshiligini yomonligi bilan o'lchab ko'rib, har vaqt yomonligini yaxshiligidan ko'p, xavf-xatarlari bisyor bir narsani undan umid qilish befoydaligini va oxiri zavol va halokat bilan tugashini aniqlab berdilar bizlarga. Ha azizlarim, dunyo bir shunday makonki, u insonni unga muhabbat qo'ygan insonni o'zini domiga tortib, hasrat va nadomatlar diyoriga qoldiradi. Lekin dunyo odamlarni chiroyli va go'zal ayol suratida o'ziga og'dirib oladi. Uning shunday yaramas va qabih sirlari borki, visolini xohlaganlarini, ya'ni o'zini visolini xohlagan bandalarni halok etguchidir. U o'zini tanlab qilganlardan qochib va iqbolini qizg'anuvchidir. Mabodo iqbol qilsa ham uning yomonlik va zararidan omon qolmaydilar. Dunyo bir soat yashlik qilsa, uning yomonligi esa bir yilga tatiydi. Agar u bir marta yomonlik qilsa esa, shuni o'ziga odat qilib oladi. Bu tengi va o'xshashi yo'q qo'shtirnoqda ichida aytadigan bo'lsak, mahbubaning yaqiniga borish dardu hasrat, uning ahli bilan savdo kasodi ziyondir. Undan yetadigan ofat o'ziga mahbub qilib olganlar qalbiga borib tegadigan paykon. Unda yuz beruvchi hodisalar dunyo deguvchilarni xorlashdan nishonadir. Unga aldanib qolgan kishilarni borar joyi xorlik va tubanlikdir. Uni deb kibr havo va faxr iftixor etuvchilarning qaytish joyi beadoh g'am va qayg'udir. Dunyo quvlagandan qochadi. Qochganni esa quvlashni o'ziga odat qilib oladi. Kim unga xizmat qilsa, bir kuni uni ora yo'lda qoldirib ketadi. Kim undan yuz o'girsa, sofligiga qudrat va dil siyohlik aralash, surur va quvonchi, g'am g'ussadan xoli bo'lmagan holda ortadan yetib boradi. Dunyo sog'larni kasal qiladi, keksalarni munkaytiradi. Rohati farog'at, hasrat va nadomat. U shu qadar aldamchiki, makkor va tutqich bermaydigan qushki. Visolini xohlaganlarni oshqi beqaror qilmagunicha o'ziga aro berib huzurida hoziri nozir tishlarini ko'rsatib jilmayadi. Turli bahonalarni ro'kach qilib, pinxona va ajib sirlarini sirdoshdek pichirlaydi. Bas qachon uning o'ylagan niyati amalga oshsa, o'zining zahri qotildan torttirib, har tarafdan ularga balo va musibat o'qlarini yog'diradi. Dunyoni mahbubadek quchib, undan surur va rohat tuyib turgan bir mahalda insonlarni birdan g'aroyib tushdek asta-sekin insonlardan uzoqlashadi. Falokat va kulfatlari bilan dillarini xiralaydi. Bir vaqt qarasang, dunyo ularni xirmonda hosilini yanchgandek yanchiydi-yu, birin-ketin oppoq kafanlarga o'rab, hisob kuniga qadar qora yer bag'riga yashiradi. Agar dunyo ahlidan birontasiga behisob mol dunyo ato etsa, hech qancha o'tmay nomi nishon qoldirmay yelga sovuradi. Dunyo o'ziga oshiqlarni sururi va g'ururi bilan aldaganidan orzu havaslarini orttirib yugurib, qasr va saroylarini qurib maqtanadilar. Ammo ozgina o'tmay shu qurib olgan qasr va saroylarini bo'shatib, o'zlarini dafn etiladigan maqbaralariga aylantiradi. Yig'ib qo'ygan mol dunyolarini sovurib, sayyi amallarini sochilgan to'zondek tuzitib, duo iltijolarini ijobatsiz qoldiradi. Bu esa bevafo dunyodir. Ana shu aytib o'tilganlar dunyoning sifatlari bo'lib, Allohning amri va taqdiri hech qachon o'zgarmaydi. Butun olamga xushxabar yetkazguvchi va ogohlantiruvchi va nur sochuvchi chiroq qilib yuborilgan Allohning bandasi va payg'ambari Muhammadga sallallohu alayhi va sallam din yo'lida zolimlarga qarshi yordam bergan ahli baytiga va sahobalarga beadad salavot va salomlar bo'lsin.
Azizlarim, bu dunyo shu qadar qo'hnaki va shu qadar qabohat va razolat makoniki, unda faqatgina shaytonga va shaytonga ergashuvchilar uchun jannat qilib berdi Parvardigorimiz. Lekin haqiqiy o'zini mu'min, musulmon, solih bandalar uchun bu dunyo vaqtinchalik omonat bir diyordir. Biz o'zligimizni unutmasligimiz kerak. Biz kimmiz? Bizning boradigan joyimiz qayer? Asl vatanimiz qayer? Bejizga Alloh taolo dunyoni yaratib, yaratgandan beri unga nazar solmagan shu paytgacha. Faqatgina bandalariga shu dunyoda hasratu nadomatda yashash uchun, ya'ni qabrda hasratu nadomatda yashash uchun barzax hayotiga ham qabohat hayotni kechirish uchun dunyoni unga chiroyli suratda ko'rsatib qo'ydi. Alloh saqlasin u dunyoning bizga o'ta go'zal suratda ko'rsatib, bizni Allohning yo'lidan chalg'ituvchi shayton, firibgar, din dushmani Allohning dushmaniga ergashib ketishlikdan Alloh saqlasin azizlarim. Dunyoni farog'atu rohatlari esa bu abadiy emas. Abadiy rohat va farohat bizni albatta inshaalloh jannatda kutib turibdi. Bejizga Parvardigorim shaytoni alayhilani lanani dunyoga quvmadi. Shayton esa o'z navbatida keling shu haqda ozgina gapirib o'taylik. Shayton quvilayotganda 4 narsaga Allohga va'da qildi. O birinchisi وَلَا أُدِلَّنَّهُمْ Yani, ularını adaştıraman dedi. Sen meni dedi, yoldan adaştırdın, çalgıttın dedi, şu sebepten dedi, man sana bandalarını yoldan adaştıraman dedi. Dünyanı bizge şuna kıçıra öyle suratta kursatıp, onun aldoğlarıge uçuşumuz üçün şeytanlı vasvaslarıdan Allah bizni saklasın, aman da saklasın Parvardigorum. Bugun yashab turgan jamiyatimizga bir qaraylik-chi, bir nazar solaylik-chi. Qaraylik, qanchadan qancha odamlar shaytonga qullik qilishadi. Allohni unutib bandalariga qullik qilishadi. Shaytonning amriga qarab yurishadi, vasvoslariga uchishadi. Bu aldovchi dunyoda o'zlariga xuddiki abadul abadul abad shu dunyoda yashayotgandek o'zlarini tutishadi. Allah saqlasin. İkinci vadası bu ularını vasvas qilib ham hayollariga berilgan, ya'ni dunyoni hayollariga berilib, dunyoga uchadigan qilib qo'yaman dedi. Wala ummanayyo yannahum dedi. Shunday qilamanki dedi. Ularni seni yodingdan shunday qilamanki ularni xayolida seni yodidan chiqartirib qo'yaman dedi. Ya'ni ularni xayolida faqat dunyo mazamatlari, dunyo bilan yashashni xayoliga kiritib qo'yaman dedi. Vasvoslarimga shunchalik aldatamanki dedi. Ular seni qo'yib menga qullik qilishadi dedi. Wala ummanniyannahum ularni qalblariga vasvoslarimni solaman. Xayollarini buzaman dedi. Ular oxiratni umuman o'ylamaydigan qilib qo'yaman ularni. Umuman eslamaydigan qilib qo'yaman dedi. O'limni umuman eslardan chiqarishadi dedi. Ularni shunday kuyga solamanki, ular go'yoki bu dunyoda abadul abad yashaydigandek yurishadi dedi. Jamiyatga bir nazar solaylikchi, haqiqatan ham insonlarni qanchasi Allohni hidoyatidan umuman uzoqdalar. Hidoyat yo'lidan adashgan ayollarni ochiq-sochiq yurishi, fahsh va zinoni ko'payishi, firibgarlik va sutxo'rlikni yengil sanab o'zlariga kasb qilishgan insonlarni bir nazar soling.
qadamda topasiz. Alloh saqlasin. Guvohlikka berilgan yoshlarni oling. Avj olish. Oxiratni o'ylamay dunyoga haddan tashqari berilishlari. Ayniqsa yosh o'spirin yigit qizlarimizga spirtlik ichimliklar oddiy bir ichimlik, ya'ni oddiy bir chanqoq bosayotgan ichimlikka o'xshab qolgan. Tamakini gapirmasa ham bo'ladi. Tamakiga berilib ketishlari juda avjiga olgan, avjiga chiqqan. Hattoki maktablarda yosh bolalarga, yosh o'quvchi bolalar orasida psixotrop dori vositalarini iste'mol qilishlari. Hattoki va fahsh va zinoga moyil bo'lgan amallarni qilishlari gapirmasa ham bo'ladi. Hammasidan oshib tushib ketdi. Astag'firulloh, astag'firulloh deymiz. Shaytonning amallarini ro'yxatini qancha sanasak ham shunchalik kamlik qiladi. Bu balolar qayerdan kelib chiqyapti? Bularning sababi nimada? Albatta, nafsning dunyoga lazzatlarini berilishi. Nafsning dunyo lazzatiga, farog'atiga uchishi, rohatiga uchishidir. Dunyoga bu yolg'onchi, foniy dunyoga muhabbat qo'yishidandir albatta. Insonlar dunyoga shu qadar muhabbat qo'yishadiki, go'yo hech qachon o'lmayotgandek o'zlarini tutishadi. Xo'p, bu dunyoda qancha ham mol davlat ham to'plash mumkin. Bir qoringa qancha ham davlat sig'ishi mumkin. Qancha mol dunyo to'plashligi mumkin. Neni podshohlar bu dunyodan o'tmadi. Neni amirlar bu dunyoda yashab o'tmadi. Lekin o'shalar ham bir kuni kelib, o'zini vaqti soati yetib, bu ko'hna aldamchi dunyoni tark etishdi-ku. Kimgadir bir parcha, bir metr joy nasib qildi, kimgadir shu ham nasib qilmadi shu dunyoni o'zida. Kimdir kafanga loyiq bo'ldi-yu, kimdir shu bir parcha matoga ham loyiq bo'lmadi. Ammo inson hech ibrat olmas ekanda. O'zi uchun xulosa chiqarmas ekan. Oxiratni qo'yib, Alloh va Rasulini qo'yib, shaytonga aldanib yuraverishar ekan. Zamon bir kun albatta tugaydi-ku. Oxir zamon keladi-ku. Qiyomat yaqinlashib borarkan shaytonning xaylalari ham ziyodalashib jadallashib boraveradi. Biz aytamiz, oldin zamon boshqacha edi, odamlar sodda edi, insonlarda hayo bor edi deymiz. Hozirgi zamonga esa internet, kibernetika turiga tushib qolgan. Oldin insonlarda telefon, oddiy telefon bo'lardi, simlik, uy telefonlari yoki o'sha ham bo'lmasa, telegrafdan foydalanishardi. Televizorlarda kimda bo'lardi esa kimda yo'q. Ba'zilarda shu ham yo'q edi. Keyin sekin-sekin asta ko'paydi. Keyin video degan video magnitofonlar ko'paydi. Keyin diskli videolar ko'paydi, chiqdi. Undan keyin esa parabolik Sony antennalar chiqdi. Hozirgi kunda esa internet olami keldi. Aqlimizni shoshtirib qo'ydi u narsa. Bir dargohdan, ya'ni internet dargohidan to'g'ri foydalanish ham mumkin, lekin o'zini zavollikka, tubanlikka, xorlikka, butun ham inson qiyofasidan chiqib ketgan ahvolga ham soluvchi shu bir internet olami sababchi bo'ladi sizlar. Koshki edi yosh o'spirin yigit qizlarimiz, yosh avlod to'g'ri foydalansa. Nur ustiga alo nur bo'ladi. Qancha ilm olsa bo'ladi, qancha turli xayrli manbalar olsa bo'ladi. Lekin ammo qanchadan qancha millionlab yosh avlodlarimiz yo'ldan og'ib tubanlik holatiga tushib qolyapti. Shu narsa sabab bo'lyapti-ku axir. Bu narsaga hech kim to'sqinlik ham qila olmayapti. Qancha oilalar buzilib ketyapti. Shayton yo'liga kirib adashib, nafsiga berilib qancha ayollar izidan chiqib ketishyapti. Oilalar buzilib ketyapti, parokanda bo'lib. Hattoki ota-onasi tekshirmagan yosh o'spirin yigitlarimiz
nomaqbul videolarni ko'rib, nomaqbul ishlarni telefonda ko'p ko'rgan yosh o'spirin yigitlarimiz aytishga ham tilim bormaydi. Yosh begunoh norasida bolalarni, qizchalarni yoki yosh qizlarni, hattoki balog'atga yetmagan yosh qizlarni nomusiga tegib qo'yganlar qanchadan qancha. Aytadiku, aytmasam dilim, aytsam tilim kuyadi. Bu musulmon oilalardan chiqqan o'zbek bolalarini bo'lgan ahvollari shu. Eh, voh deysiz bunga. Ajib, ajib bu dunyo o'zini g'aflatiga, g'urbatiga solib qo'ygan, yoshlarni adashtirib qo'ygan eh dunyo. Butun umrlarini g'aflatga o'tkazib, o'lim yoqasiga kelganda shayton ularga derkan. Fala talumuni valumuni anfusakum. Bas meni malomat qilmang. O'zingizni malomat qiling derkan. Shayton alayhilana insonga to'g'ridan to'g'ri, ya'ni kuch ishlatib yomonlik qilishga qodir emas. U vasvas qiladi xolos, lekin insonlarni qalb ko'zlarini ko'rligi, iymonlarini susligi shaytonning aldoviga yo'liqtiradi. Iblisning qo'lidan bandasini ushlab yomonlikka tortib buyuruvchi haqqi yo'q. U faqat insonlarni qalbiga, diliga vasvas soladi xolos. Qachon biz insonlarni qalbimiz ochiladi? Qalb ko'zlarimiz qachon ochiladi? Allohni dushmanini o'zimizga do'st deb bilamizmi? Bizni yaratib, bizni rizqlantirib, chiroyli suratda keltirib, barchadan aziz qilib qo'ygan zotga xiyonat qilamizmi? Iblisning uchinchi va'dasi shunday bo'ldi. Wala amurannahum fala yubattikunna azanal an'am. Ularga amr qilsam, chorvalarini quloqlarini kesadilar dedi. Shayton alayhilana bu bilan insonlarni o'ta qabih ishlarga undayotganini aytmoqdi. Bemaza ishlari bilan bittasi botil e'tiqodga suyanib chorva hayvonlarini quloqlarini kesishadi ba'zilar. Bu irim-sirimlar aqidaning buzuqligidan dalolat qiladi. Koshki edi faqat hayvonlarni quloqlarini kesish bilan cheklansalar. Mana shunaqa insonlar ham bor. Alloh taolo yaratgan barcha narsalarni o'zgartirishga harakat qiladilar. Oziq-ovqatdan tortib insonlar o'z jismlarini ustida ham ko'p turli-turli tajribalar o'tkazishadi. Kim labini tilgan, kim tilini yoki kim quloqini tilgan, ayollarni aytmasa ham bo'ladi. Axir insonni Alloh taolo shunday ham o'ta go'zal shaklda yaratmadimi? Bu haqda Tin surasini 4-chi oyatida marhamat qiladi-ku. Laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim. Va tahqiq biz insonni eng yaxshi suratda yaratdik. Marhamat qiladi. Alloh taolo insonni jasadini ham, aqlini ham, ruhini ham eng yaxshi holatga yaratganini hammaga ma'lum-ku. Lekin insonlar yomon ishlarini, noto'g'ri harakatlari tufayli pastkashliklarini ham pastkashi, qabihi, razili bo'lib ketishdi. Ayollarni aytmasa ham bo'ladi. Shayton alayhilananing 4-chi va'dasi shunday bo'ldi. Wala amurannahum fala yughayyirunna xalaqalloh. Man ularga buyuraman va ular Alloh subhanahu va taoloning yaratgan xilqatini o'zgartirishga harakat qilishadi. Boya aytganimizdek, Alloh taolo o'z kalomida insonlarni qanaqa chiroyli, qandek chiroyli suratda yaratganligini haqida bizga xabar beryapti-ku. Lekin nima sababdan insonlar o'zlarini shunaqa chiroyli holatda Alloh yaratgan suratini o'zgartirishga harakat qilishadi? Boshqalarni gapirmay qo'yaylik. Bizni o'zimizda o'zbek ayollarimizga nima bo'lyapti? Alloh yaratgan go'zal chehralarini noshukurchiliklari tufayli buzib, o'zgartirib boryaptilar. Lablarini botiks qilib, ayanchli ahvolga kelganlar qancha.
Hatta ki aytishga ham uyalaman. Ammo aytmasam dilim, aytsam tilim, aytmasam dilim deganlaridek. Shunday insonlar borki, hatto ki o'zini jinsini ham o'zgartiradigan insonlar ham bor. Bundan da achinarli, bundan da ayanchli ahvolga inson tushishi mumkin. Bu qadar tuban va razil ahvolga tushishi mumkin inson. Ayollar erkaklarga o'xshatsa o'zini, erkaklar esa ayollarga o'xshatsa o'zini. Bu insonlar Alloh subhanahu va taolo yaratgan xilqatni o'zgartirishga urinmoqda. Bir xilqatdan chiqib, ikkinchi xilqatga shu qadar o'zini o'zgartirish uchun, ya'ni erkak ayolga o'xshash uchun, ayol esa erkakka o'xshash uchun bor mahoratini, kuchini sarflab, Allohni qahrini ketirish uchun, bu ko'hna arzimas dunyoga yashash uchun shunchalik inson tubanlikka, razillikka boradimi? Bu hammasi shayton vasvoslariga uchish, Allohni dushmanini o'ziga do'st deb bilish, havoyi nafsiga ergashish insonni eng ayanchli ahvolga solib qo'yadigan. Bu ko'hna dunyoga berilib ketish, g'am-g'ussalarning, musibatlarning eng kattasi. Deyishdan boshqa ilojimiz ham yo'q. Hayvonlarni esa insonlarni Alloh taolo go'zal shaklda yaratib, jamiki mahluqotlarni ichida aziz mukarram qilib qo'ydi, xalifa qildim deb bizga marhamat qildi. Shuni sababidan insonlarga aql berdi. Hayvonlarni esa aqlsiz, faqat jism va jins talablari bilan yaratdi. Ularga yeb ichmoq, jinsiy hirs boru aql yo'q. Shuning uchun ular qilgan ishlariga javobgar emaslar. Ammo inson Alloh taoloning yer yuzidagi o'rinbosari xalifasi iku. Alloh yaratgan narsalarni ichida, mavjudotlarni ichida eng murakkabiku. Unda aql ham bor, to'g'ri xoyi havas ham bor. Shuning uchun inson xoyi havaslardan ustun chiqib, yaratganiga ibodat qilsa, Alloh dediki, farishtalardan ustun qilaman, farishtalardan afzal qilaman dedi, martabasini baland qilaman dedi. Ammo havoyi nafsi, hayvoniy hirslari aqlidan ustun kelib, nafsning aytganidan yuradigan bo'lsa-chi, hayvondan ham battarroq holatga tushadiku. Ana o'shanda asfala safilin degan makonga ketadigan. Bu haqda Alloh taolo Tin surasini 5-chi oyatida marhamat qiladi. Alloh taolo insonga o'z kalomida marhamat qiladiki, Tin surasining 5-chi oyatida. Summa radadnahu asfala safilin. 4-chi oyatida lahot xaloqnal insana fi ahsani taqvim. Biz insonni o'ta surat, go'zal suratda yaratdik deya marhamat qildi. 5-chisida esa summa radadnahu asfala safilin, ya'ni so'ngra uni asfala safilinga qaytarajakmiz dedi. Faqat haqiqiy mu'minlargina imonlari mustahkam bo'lgan, imonlari taqozo ila solih amallarni qilib yurganlargina asfala safilindan qaytarilarkan inshaalloh. Bu shaytonning 4 va'dasi edi. Alloh taolo bizni bu razillar dunyosidan o'zi asrasin. Bu dunyoda qabohat, razillik ustida yashaydiganlarga Alloh taolo insof bersin, o'zi to'g'riga yo'lga boshqarsin. Zalolat yo'lidan hidoyat yo'liga boshqarsin degan duo qilib iltijo qilamizki, Parvardigorim o'zi insonga aql bermi, shu aqliga muvofiq yashashni Alloh barchamizga nasib etsin. Azizlarim, keling shu yo'ldan ozganlar haqida duo qilib Xudodan so'raylik, Allohdan so'raylik, insof bersin Parvardigorim. O'zimizni vaqtida anglab olaylik, yig'ib olaylik, yig'ishtirib olaylik, kimki bu dunyoda gunohsiz bo'lgan insonni o'zi yo'q. Bu dunyoda hamma gunohkor, baravar gunohkor, lekin
vaqtida anglab xatolarimizni, gunohlarimizni Allohdan so'rab, gunohlarimizni mag'firat qilishini so'rab, gunohlarimizga tavba qilib qolaylik azizlarim. Bu dunyo malomat dunyosi. Buni mazamatlari, malomatlari vaqtinchalik bir diyorku axir. Bu dunyoga ko'p ham muhabbat qo'ymaylik. Bu dunyo vaqtinchalik bir maqom. Asıl vatanımız kütüb durmaqda bizni. Asıl vatanımızga layiq bo'laylik. Allah bergan darajatiga layiq bo'laylik. Allah bizni farishtadan üstün qo'yaman dedi. Aqlingni ishlatsang ey bandam dedi. İnşallah shunga layiq bo'laylik va Parvardigorimdan hamisha istig'for aytib, gunohlarimizga tavba qilib, uning rizoligini olish uchun sa'y harakatni ko'paytiraylik azizlarim. İnşallah Tangrim Alloh o'zi bizga asl vatanimizga qaytmoqlik baxtiga muassar aylasin. Darajatlarimizni baland qilsin. Hamisha sog'u salomatlikda ko'rishlik, yashashlik ham nasib etsin. Salomat bo'ling azizlarim.